qoldirilgan umra. 7-yilning Zulqa'da oyi ayrıca qadrli edi. Chunki bir yil ilgari Hudaybiya safarida ishtirok etgan va Makka'ga kirmasdan qaytgan mu'minlar bu oyni kun sanab kutib yurishdi. Hudaybiyada kelishilgan ahdnomaga ko'ra mu'minlar umra safariga bu oyda yo'lga chiqishlari lozim. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam Hudaybiyada qatnashgan hamma bu safarga tayyorgarlik ko'rsin. Hech kim qolmasin deb buyurdilar. O'tgan yilgi safarda bo'lmagan, lekin borishni orzu qilganlarga ham ijozat berdilar. Qisqa vaqt orasida hozirliklar ko'rib bo'lindi. 2000 kishilik iymon lashkari payg'ambarlar imomi sallallohu alayhi va sallam boshchiliklarida Makka tomon harakat boshladi. Bu dafa ham biror korxol chiqadimi, buni hozirdan hech kim taxmin eta olmasdi. Ahdnomaga ko'ra yonlarida faqat qilich olishlari mumkin. U ham qinida turishi kerak. Qilich arablarning yo'l silohi, safarga chiqqan har bir odamda qilich bo'lishi lozim. Lekin Rasuli muhtaram ashoblari bilan maslahatlashib ehtiyot chorasi o'laroq qilichdan boshqa yana jang qurollari ham oldirdilar. Faqat bu qurollar Makka shahriga olib kirilmaydi. O'sha yerga yaqin qulay bir joyda qoldiriladi. Madinaga bir qo'noq masofada joylashgan Zulxulayfaga kelishganida payg'ambar janobimiz ihromga kirdilar. Labbayk Allohumma labbayk deya talbiya ayta boshladilar. Bu degani Allohim har doim amringa hozirman. Hamd senga xos, ne'mat sendadir. Sening hech sheriging yo'qdir degani edi. Shu daqiqadan boshlab har tepaga chiqayotganda, har vodiyga tushayotganda, odamlarga duch kelganda labbayk Allohumma labbayk deyishar edi. Yo'lchilik shu tariqa davom etdi. Makkaga 3 mil masofada joylashgan Yajaj degan makonga yetganda dam berildi. O'q, yoy, qalqon kabi jang aslahalari shu yerda qoldirildi. Ja'far ibn Abu Tolibni Makkaga jo'natdilar. Amakilari Abbosning qaynisinglisi Maymunaga uylanish taklifini qildilar. Maymuna bu taklifni mamnuniyat ila qabul etdi va pochchasini o'ziga vakil qildi. Quraysh xalqi Rasulullohni qilichdan boshqa siloh ham olib kelganlarini eshitib, Mikras ibn Havs ismli bir kishini huzurlariga yollashdi. Janobimiz Yajajda turganlarida u odam keldi. Makkaga yetib borgan xabarning chindan ham rostligini o'z ko'zlari bilan ko'rdi. Ey Muhammad, biz seni avvaldan beri ahdiga vafoli odam sifatida taniganmiz. Na bolaligingda bergan so'zingdan qaytgansan, na katta bo'lganingda ahdingni buzgansan. Ammo shu onda seni qurollangan bir kishining boshida ko'rib turibman. Qurollangan bir qo'shinning boshida ko'rib turibman. Holbuki o'rtamizda Hudaybiyada qilingan ahdnomamiz bor dedi. Mikras Hudaybiyada guvoh o'laroq imzo bosganlardan biri edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam unga javoban Makkaga yo'lchi silohi bo'lgan qilichdan boshqa qurol kirmaydi dedilar. So'zlaringning chinligiga qasam icha olasanmi? Quraysh nomidan so'zlayotgan Mikras Nabiy muhtaramga bunday bir taklif qilishni xayoliga ham keltirmadi. Aytilgan bu so'zlarning qadrini u bilardi. Bu so'z insoniyat tan olgan va tan oladigan eng sog'lom hujjat edi. Shuning uchun Mikras Makkaga qaytgach, ey Qurayshliklar, shuni bilib qo'yinglar, Muhammad Makkaga qilichdan boshqa bir qurolni olib kirmaydi deb e'lon qildi. Shundan keyin xossatan Qurayshning boshliqlari Rasulullohni ko'rmaslik uchun shaharni tark etishdi va Makka biqinidagi tog'larga
tepalarga chiqib ketishdi. Bir qismi kelganlarni yaqinroqdan ko'rish niyatida yo'llarini poylay boshlashdi. Nihoyat payg'ambarlar sarvari sallallohu alayhi va sallam qo'bondonliklarida iymon lashkari safto salobat ila shaharga kirib kelaverdi. Abdulloh ibn Ravoha Rasulullohning tuyalari yuganidan tutib olg'a bosarkan payg'ambarning yo'lini ochib qo'ying. Bugun sizlarga Kitobulloh hukmi ila zarba beramiz. Bu zarba boshni jasaddan sevuvchini sevganidan ayiradigan zarba bo'lajakdir. Ma'nosida bir she'r o'qir edi. Hazrat Umar roziyallohu anhu unga yaqin keldi. Ey Abdulloh, sen harami sharifga kirib borayotganingni unutyapsan shekilli dedi. Yo'q, unutganim yo'q. Rasuli muhtaramning oldilarida borayotganing ham esingdami? Albatta. Unaqa bo'lsa, bu ohangda she'r aytish senga yarashmasligini ham bilishing kerak. Hazrat Umar roziyallohu anhu ning bu mulohazasiga Abdulloh qanday javob berdi bilmaymiz. Ammo Rasululloh sallallohu alayhi vasallam undan oldinroq so'zga aralashdilar. Buni holiga qo'y, ey Umar, bu she'rlar Qurayshga o'q sanchilishidan ham ta'sirlidir dedilar. Umar ortiq bir narsa deya olmay qoldi. Rasulullohdan ijozat tekkan Abdulloh esa ayni she'rini yana boshdan olib Holli banil kuffaru deya takror o'qiy boshladi. Makka ko'chalaridan shu taxlit o'tib borishdi. Boshlari tik edi, yelkalar bukik emasdi. Kuchli-kuchli odamlar tashlab tetik shaxtam yurib borishardi. Masjid-i Haramga yaqinlashganida payg'ambar janobimiz o'ng qo'llarini ihromdan chiqardilar va ashoblariga o'girildilar. Bugun kim ularga kuch-quvvatni ko'rsatsa, unga Alloh rahmati ila marhamati ila muomala qilsin dedilar. So'ngra 7 yildirki sog'inganlari Baytullohga qarab yurdilar. Hajarul Asvatni o'pdilar. Ortlaridan kelgan Hazrat Umar roziyallohu anhu Rasul akram sallallohu alayhi va sallamning ko'zlaridan to'kilgan yoshlarni ko'rdi. Bu yerda ko'z yoshlari to'kiladi, ey Umar, deb marhamat qildilar. Orqadagi mu'minlar ham o'ng yelkalari ihromdan chiqarilgan holda hurmat ila Ka'baga yaqinlashdi. Rasuli Kibriyoning muborak lablari tekkan toshni o'pib tavofni boshlashar edi. Har galgisida Bismilloh, Allohu Akbar deya qora toshni o'pish va yoki uzoqdan salomlar yollash bilan Ka'bani 7 marta aylanish lozim edi. İlk 3 martasida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam lukkillab aylandilar. Ashob ham shunday holda aylandi. Uzoqdan ularni tomosha qilib turganlar orasida shivir-shivir boshlanib ketdi. Yasrib bezgagi bu odamlarni adoyi tamom qildi deya o'ylagan edik. Qaranglar, chopib-chopib tavof qilishyapti. Biz Yasribni ko'pdan beri kasalliklar uyasi deb eshitib kelardik. Kim Allohning uyiga Allohning rasulidan ham loyiqroq bo'la olardi? Borliq olam hurmatiga yaratilgan buyuk payg'ambar bu yerni ziyorat qilmasa, kim ziyorat qiladi? Ammo hozircha bu uyning atrofiga katta-kichik butlar qo'yib tashlangan iloh deb qabul qilinuvchi bu toshlar va to'nkalar yuraklardan ulug' mavloga uzangan yo'lni qattiq yopib qo'ygan edi. Alloh nasib etadi, bir gal kelishimizda bularni yig'ishtirib tashlaymiz. Allohim, yuzlarcha butlar oralab tavof qilayotganimiz bu muborak uyingni dushman qo'lidan qutqarishimizga bizning madadkorimiz bo'l. Allohim, sening uyingda bu butlar nima qiladi? Bu muborak joyga mushriklar emas, balki senga
Sening roziliging uchun ibodat qiladigan qullaring loyiqdir. Sharafli Ka'ba bu tuyg'ular eshigida tavof qilindi. Ko'ngillarni hech qanday o'lchovga sig'mas bir ezg'inlik va ayni choqda ta'rif etilmas bir baxtiyorlik chulg'ab olgan edi. Janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tavof asnosida Allohim, mag'firatingni tilayman. Dunyoda va oxiratda balolardan xotirjam qilishingni so'rayman. Ey egamiz, bizga dunyo yaxshiliklarini ber, oxirat yaxshiliklarini ber va bizni jahannam azobidan asra deb duo qilar. Hajarul Asvadga kelganda uni o'pib yoki uzoqdan salom yollab o'tar edilar. Tavof tugagach İbrahim izlariga keldilar. Baytullohga yuzlanib 2 rakat namoz o'qidilar. İlk rakatda Fotiha surasidan keyin Kofirlar surasini, ikkinchi rakatda esa İhlos surasini o'qidilar. So'ng Zamzam bulog'iga bordilar. To'yib-to'yib suvidan ichdilar. Bu muborak suv katta bobolari Hazrati Ismoil alayhissalomdan aziz xotira edi. Oradan o'tgan ko'p zamonlar ichida buloq ko'zi butkul bekilib, necha-necha yillar davomida hatto uning qayerdaligi ham unutilib ketgan. Rasulullohning bobolari Abdulmuttalib uni topib, qazib insoniyatga qayta hadya etgan edi. Buloq boshida tik turgancha yuzlari Ka'baga qaragan holda suv ichayotganlarining ko'ngillaridan shu aziz xotira o'tganiga shubha yo'q. Payg'ambar alayhissalom Zamzamdan keyin Safo tog'iga qarab yurdilar. Safodan Marva tog'i tomon keldilar. Shu tariqa bu ikki tepalik orasida 4 borish, 4 borish, 3 kelish bilan jami 7 marta sa'y qildilar. İki tog' orasidagi kichkinagina vodiyga tushganlarida yugurayotgandek bir holatda tez yurar edilar. Oxirida sochlarini oldirib ihromdan chiqdilar. Rasululloh janobimiz Tavof, Safo va Marva tog'lari orasidagi sayning Kasva laqabli tuyalaridan qolganlari haqida ham rivoyat bor. Ka'ba ichiga kirmoqchi bo'lgan edilar. Quraysh rozi bo'lmadi. Ahdnomamizda bunaqa bir narsa yo'q deb rad etdi. Kim kimning uyiga qo'yilmayapti? Savolining javobini o'ylab ko'radigan inson yo'q. Shu bilan umra ziyorati tugadi. Musulmonlarni qiziqish bilan kuzatib o'tirgan xotinlardan biri bittasi Ka'baga tirmashayaptimi deb qoldi. Hamma o'sha yoqqa qaradi. Umayya ibn Xalafning Qula Bilol emasmi dedi boshqasi. Ha, o'sha. Ne kunlarga qoldik. Habash bir qulning Ka'ba ustiga chiqqanini ham ko'rdik mana. Bu asnoda Hazrati Bilol roziyallohu anhu Ka'ba ustiga chiqqan qo'llarini quloqlariga ustiga qo'yib, bor kuchi bilan Alloh akbar, Alloh akbar deya qichqira boshlagan edi. Makka vodiylarida aks sado bergan bu ovoz Quraysh xotinlarini ko'chaga chiqardi. Balolar ham to'xtab, hayrat-hayrat bilan unga qarab qolishdi. Insoniyat tarixidagi eng g'aroyib azon ehtimol shu azon edi. Bir tarafda yolg'iz Alloh roziligi uchun Allohning ikki payg'ambari qurgan Baytulloh, boshqa yonda uning ichiyu tashida pala partish qo'yib tashlangan yuzlarcha but. Muazzinlarning eng sharaflisi Hazrati Bilol Baytulloh usti va atrofini qurshagan butlar orasida Allohning buyuk ekanini e'lon qilar. Bu azonni koinotning sarvari ham Allohning dushmanlari ham katta bir hayajon bilan tinglashar edi. Rasulullohning hayotlari uchun ikkilanmasdan jonini beradiganlar ham u zotni bir qoshiq suvga bo'ktirib o'ldirishga shay turganlar ham shu azonga quloq berib turishardi. Bir paytlar Bilol
Allah birdir degani uchun bu shahar ko'chalarida surgilib yurilgan ne azob uqubatlarga giriftor etilgan edi. Hozir Allah akbar deb imkoni boricha baqirar, xuddi ularga maydon o'qib ulardan o'chini alamini olar edi. Ne kunlarga qoldik? Umayya ibn Xalaf Bilolning bu baqirishini eshitsa alamidan o'lardi. İçi kuygan xotinlar, hayron lol bo'lgan bolalar, ko'z yoshlarini tuta olmagan mu'minlar, hamma hayajon ichra tinglagan azonni chaqirib bo'lgach, nihoyat Bilol pastga tushdi. Mu'minlar payg'ambarlar sayyidi sallallohu alayhi vasallam janobimizning ortlaridan Ka'baga yuzlanib namozga turishdi. Bu namoz yuraklarni portlatar darajaga yetgan kin va nafrat tuyg'ulari ila tomosha qilindi. Kundan kun ortayotgan musulmonlar soni, musulmonlarning bemisl hurmat va itoati, xossatan yuqori tabaqani tashkil etuvchi mushriklarning ko'ngillaridagi hasad tuyg'ularini qamchilar, ularning tinchlarini buzar edi. Bu arada Rasul Akram sallallohu alayhi vasallam Valid ibn Validni chaqirdilar. Akasi Xolid ibn Validni axtarib topishni buyurdilar. Favqulodda aqlli kuchi va quvvati bilan jang sohasida ustun qobiliyati bilan haqiqatan buyuk bir obro' e'tibor topgan Xolidni musulmon sifatida ko'rishni istayotgan edilar. Xolid vaqtni o'tkazmasdan to'g'ri uning uyiga bordi. Biroq Xolid musulmonlar lashkari kelmasidan burun uyidan chiqib ketganicha qaytmagan ekan. Demak, u shaharni tark etib tog'larga, tepalarga chiqib ketibdi-da. O'tirib bir maktub yozdi. Kelgan zahoti qo'liga topshiringlar deya tayinlab orqasiga qaytdi. Hammalari tug'ilib o'sgan, har ko'chasi ayricha xotiralar qoldirgan bu muborak shaharda 3 kun ko'z ochib yunguncha o'tib ketdi. 4-chi kunning tongida Rasul muhtaram janobimiz yonlaridagi bir necha ashoblari bilan suhbatlashib o'tirganlarida Suhayl ibn Amr bilan Huvaytib ibn Abdul Uzzo ikkisi kelib qolishdi. Quraysh qabilasi nomidan Hudaybiya bitimiga imzo qo'yganlar shular edi. Ey Muhammad, bitimda belgilangan 3 kun shahrimizda turdinglar. Senga Allohni va bitimimizni eslatamiz. Endi Makkani darhol tark etishlaring kerak, deyishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janobimiz uylanyapman, izin beringlar. Nikohim shu yerda qo'yilsin. Nikoh ziyofatida sizlar ham qatnashinglar, dedilar. Bu istak qabul etilmadi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oqshomga qolmasdan har kim Makkani tark etishini va darhol ulovlarini hozirlanishini buyurdilar. Aytilgan vaqtda ulovlariga mindilar va yo'lga tushdilar. Musulmonlar ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ortlaridan otlanishdi. Shu payt orqadan bir qizning amakijon, amakijonim deb baqirayotganini eshitib qoldilar va ortlariga qayrildilar. Amakilari Hamzaning qizi Umoma chopib kelardi. Tez uning qo'lidan tutdilar. Hazrati Aliga topshirdilar. Hazrati Ali uni dast ko'tarib xotinlari Fatimaning tuyasiga mingashtirib qo'ydi. Makkada birgina Abu Rofi qoldi. Unga janobimiz oxirgi marta uylanayotgan xotinlari Maymunani olib borish vazifasi yuklangan edi. Abu Rofi oqshomga yaqin mu'minlarning bo'lg'usi onasi Maymunani tuyaga mindirib yo'lga chiqdi. Bir guruh yoshlar yo'lda ularning jig'lariga tegmoqchi bo'lishdi. Bo'lmag'ur gap so'zlar otishdi. Ularga aziyat berish dardiga tushishdi. Lekin Abu Rofi: "Ey Quraysh yigitlari, o'rtamizdagi bitimni buzyapsizlar. Vallohi, bizning qurollarimiz yajajdadir.
Bu işlaringizni shunchaki tashlab qo'ymaymiz. Pushaymon bo'lasizlar deb o'shqirib berganidan keyingina tarqalishdi. Shu bo'yi cho'lda boshqa hech bir korxolsiz Sarif degan joyga ketishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ashoblari bilan o'sha yerda kutib turishar edi. Yana yangi kelin Maymuna xonim o'sha kecha Rasul akramning xotinlari bo'ldi. Hayotning eng baxtiyor kuniga u kecha Sarif degan yerda qovushgan Hazrati Maymuna oradan 54 yil o'tib yana bu yerga kelajagini Rasululloh janobimizning xotinlari bo'lgan bu uyda so'nggi nafasini berajagini hozir qayoqdan bilsin. Janobi Rasulullohga oxirgi xotin bo'lgan ayol u edi. U zotning xotinlari ichida eng so'nggi vafot etadigani ham uning o'zi bo'lajak. Sarifda uyushtirilgan nikoh ziyofatidan keyin yana yo'lga tushildi. Bir yil avval ko'rilgan bu tush shu tariqa haqiqatga aylandi. G'avg'osiz, shovqin-suronsiz, tinch xotirjam Madinaga kelishdi. Ziyoratlarini qilishdi. Zotan Fath surasida ham bu vazifalarni amniyat ichida qilishlari bildirilgan edi. Mu'minlar shaharni tark qilganlaridan keyin 3 kungacha tog'larda turgan Quraysh kattalari bitta-bitta uylariga qaytishdi. Ahdnomaga rioya etilgan bo'lsa ham, shaharni dushmanga tashlab chiqib ketishlari chiroyli bo'lmadi-da, uyida istirohat qilib, huzur-halovatda yotib uxlash mumkin bo'lgan bir paytda tog'larning burchaklarida tunab borish, yurish hech bir insonga xush kelmasdi. Xolid ibn Valid miriqib bir uxlash orzuida uyiga kirdi. Dadajon, amakim keldi deb kutib oldi farzandi. Validmi? Ha, sizni topmasdan mana bu maktubni yozib tashlab ketdi. Xolid uzatilgan xatni oldi va o'qiy boshladi. Bismillahirrohmanirrohim. Aka, islomga beparvo yurishingdan ham g'alati bir ish ko'rmadim. Aqlingga qoyil. Islom kabi bir dinga odam begona qolishiga aqldanmi? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam janobimiz seni so'radilar. Xolid qayerda dedilar. Men esam Alloh uni keltirajakdir dedim. Shunda janobi payg'ambarimiz uning kabi bir inson islom diniga begona bo'lib qoladimi? Agarda u butun qahramonligini, qilichbozligini musulmonlarning ishi uchun qo'llasa edi, o'ziga juda yaxshi bo'lardi. Biz uni boshqalardan ustun tutardik deb marhamat qildilar. Hozirga qadar qo'ldan boy bergan fursatlaringni haq yo'lni tanlash bilan qiymatli onlarga aylantirgin, akajon. Valid. Xolid maktubni bir chekkaga qo'ydi. Boshini qo'llari orasiga olib, uyiga toldi. Hudaybiya sulhidan keyin umidini yo'qota boshlagan edi. Ular endi borgan sari kuch-quvvat topishdi. Quraysh esa asta-sekin zaiflasha boshladi. Hudaybiya sulhidan sal fursat o'tib, Haybarning qo'lga kiritilishi, atrofdagi amirlarga maktublar yozilishi, Abu Sufyonning Shom safaridan qaytishda Xirakil qoshida bergan so'roq javoblari Xolidni tuzukkina taraddudlantirib qo'ygan edi. Bundan buyon Quraysh madinaliklar ustidan g'olib kelishini tushida ko'rsa ham rozi bo'lishi lozim edi. Bir vaqtlar Utba ibn Robiya: "Ey Quraysh xalqi, agar gapimga kirsalaring, bu odamni o'z holiga qo'yinglar. Agar arablar undan g'olib kelsa, sizlar ko'zlagan maqsad ro'yobga chiqqan bo'ladi. Bordi-yu, u arablarni tiz cho'ktirsa, yaxshi bilingki, uning zafari sizlarning zafarlaringdir" degani. Lekin hech kim uning maslahatiga quloq solmagan edi. O'shanda u so'zga yurganida butun Quraysh tik oyoqda turgan bo'lardi. Endi nima qilish kerak?
kimning yoniga borsin? Xolid. Muhammadning yoniga ketsam bo'ldi. Uning huzuriga xotirjamlik bor. Xiraklning qoshiga borsam hurmat ko'raman, lekin unda nasorolikni qabul etishim lozim yoki bo'lmasa yahudiy bo'lishim kerak. Ajamistondachi yashay olamanmi? Umrimning bundan bu yog'i kunlarini uyimda rohat farog'atda kechira olamanmi? Xolid shularni uzoq-uzoq o'yladi. Bir qarorga kela olmadi. Lekin endi uni Xeraklning yo Kisroning huzuriga ketish fikri avvalgidek tortmasdi. O'tgan 3 kun davomida rosa charchagan, xotirjam uyquni sog'ingan edi. Shu bois uzoq o'ylanib o'tira olmadi. Shu o'tirgan joyida yoq uzandi. Soatlarcha davom etadigan bir teran uyquning qullari uni asta-sekin sipalay boshladi. Madinada bir mojaro chiqdi. Hazrati Ali, Ja'far ibn Abu Talib va Zayd ibn Xorisa, Alloh ulardan rozi bo'lsin, bir-birlari bilan tortishib ketishdi. Ish baqir chaqirgacha borib yetdi. Bahsga shahidlar sardori Hazrati Hamza roziyallohu anhuning qizi Umomaga kim qarab turishi masalasi sabab bo'ldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janobimiz yillarcha avval aytgan bir muborak so'zlarini quloqlariga qo'rg'oshindek quyib olishgan, qiymatini to qiyomatgacha saqlash uchun harakat qilishar edi. Yetimni kafilga olgan kishi jannatga men bilan mana shunday birga bo'ladi deb o'shanda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ikki barmoqlarini qo'shib ko'rsatgan edilar. Bu voqea hamon hammaning ko'zi o'ngida turibdi. Hozir eng yaqin do'stlari yetimning kafili bo'lish sharafini qozonish uchun tortishar, bu muborak omonatga sohib chiqishning yo'llarini axtarishar edi. Hamza mening og'am edi. Madinaga kelganimizda Rasululloh u bilan meni aka-uka qilganlar. Og'amning qizi albatta mening yonimda bo'lishi kerak, derdi Zayd ibn Xorisa. Hazrati Ali bir boshqa jihatdan tutardi. Hamza mening amakim. Buning ustiga Rasulullohning qizlari Fatima ham mening xotinim. Biz er-xotin amakimizning omonatini muhofaza qilishga har kimdan ham loyiqmiz. Ja'farga bu gaplar yetarli emasdi. Ha, Hamza mening ham amakim. Yana xotinim Asmo bu qizning xolasidir. Hech qaysingiz bu qizni olishga menchalik haqdor bo'la olmaysiz. Unday qilsangiz ham, bunday qilsangiz ham bu bola mening yonimda qoladi. Bunaqada gap bir yoqli bo'lmadi. Chunki hech biri boshqasiga quloq solishni istamasdi. Kim haqli bo'lsa, o'sha olsin deydigan yo'q. Bu tushuncha orqaga surilib qolgan oldinga yetimning kafili bo'lish saodatini qo'lga kiritish dardi chiqqan edi. Bu ishni o'z boshlariga hal qila olmasliklariga axiri ko'zlari yetdi. Alloh roziligini qozonaman deb boshqaning ko'nglini sindirib, hech kutilmagan falokatni orttirib olish ham hech gap emasdi. Bordi-yu biron narsa haqida gap talashib qolsangiz, agar Allohga va payg'ambariga chindan ishonsangiz, u narsani Allohga va payg'ambariga qaytaringiz. Mana shu yaxshiroq va chiroyli yechimdir. Niso surasi 59-oyat. Janobimizning huzurlariga borishdi. Elchilarning eng faxrlisi sallallohu alayhi va sallam ularning gaplarini eshitdilar, ammo masala tushunarli. Umoma sening yoningda qoladi deb bittasining foydasiga hal qilib qo'ya qolmadilar. Chunki ahvol vaziyat bunday hal qilishga qo'ymasdi. Zotan insoniyatga ilm va hikmatni o'zlari yashab, hayotlarida tatbiq etib o'rgatadigan payg'ambarimiz bunday yengil-yelpi xulosa qilmasdilar ham.
Avvalo ularning asablarini yumshatishni, har biriga ko'nglini oladigan so'zlar aytishni munosib ko'rdilar. Shu sababdan har uchoviga ham tom haqiqatga uyg'un so'zlarni aytib iltifot ko'rgazdilar. Ey Zayd, sen Allohning do'sti, Rasulullohning do'stisan. Ey Jafar, sening yaratilishing ham, tabiating ham menga o'xshaydi. Ey Ali, sen mening qardoshimsan. Bu so'zlarga hech bir mu'min beparvo bo'la olmasdi. Og'zidan botil so'z chiqishi mumkin bo'lmagan buyuklar buyugi, sevgililar sevgilisining sallallohu alayhi vasallam bu so'zlari haqiqatan mu'minlar uchun dunyodan ham, dunyoning har narsasidan ham qiymatli edi. Sayyidul anbiyo val mursalin sallallohu alayhi vasallam so'ngra Jafarga qaradilar. Ey Jafar, bu qizchani olib ketishga eng loyiq odam sensan, chunki uning xolasi sening xotiningdir va hech kim jiyanining yoki xolasining ustiga nikoh qilinmaydi, deb marhamat qildilar. Jafar sevinchdan turgan joyida sakray boshladi. Boshqa rivoyatga ko'ra, payg'ambar janobimiz atroflarida bir yoqlab sakrab-sakrab o'yinga tushib ketgan. Rasululloh undan nima qilganing bu deb so'raganlarida Habashistonliklarning juda suyunchli xabar olganlarida mana shunaqa o'ynashadi deb aytgan. Qolgan ikki birodar bu hukmga nisbatan ichlarida hech bir ranjish alomatlarini his qilishmadi, alam tuyishmadi. Haqiqatga eng uyg'un bo'lgan bu hukm qarshisida rozi bo'lmagan inson mavlosini qanday rozi qilardi? Ko'ngillar Qur'ondagi Maryam qissasini xotirladi. U kichkinagina chaqaloqlik paytida kimning yonida qolajagi, kimning kafolati ostida bo'lajagi tortishish mavzusi bo'lgan va natija o'laroq bu ishni qura yo'li bilan hal etish usuli qo'llangan edi. Har kim o'qini suvga tashlaydi, qaysi o'q suv ustida qolsa, bu sharaf o'sha o'q egasiga oid bo'ladi. Janobi Mavlo u vaziyatga chaqaloq Maryamni xolasining eri Hazrati Zakariyo alayhissalomga nasib etgan edi. Oradan yillar kechajak va Umoma Hazrati Rasulullohning o'gay o'g'illari Salamaga turmushga chiqajakdir. Salama mu'minlarning onasi Ummu Salamaning o'g'lidir. Xolid ibn Validning islomni qabul etishi. Bir kecha Xolid ibn Valid tushida o'zini tashlandiq, unumsiz bir vodiyda ko'rdi. Havosi yuraklarni siquvchi diqqi nafas edi. Sal muddat o'tar o'tmas jildir-jildir suvlar yam-yashil holga keltirgan odamning bahri dilini ochib yuboradigan vodiyga o'tdi. Boyagi siqintilardan qutuldi, yengil nafas ola boshladi. Uyg'onib, ko'nglini g'aroyib tuyg'ular cho'lg'ib olganini his etdi. Mana, necha kunlardan beri ukasi Valid tashlab ketgan xat zehnini mashg'ul etib keladi. Kun sayin qalbida qanaqadir o'zgarishlar sodir bo'la boshladi. Endi Ka'ba yaqinidan o'tayotganida u yerdagi ilohlarga avvalgidek hurmat tuymasdi. Go'yo har botgan kun Xolid ko'nglidagi bu hurmatdan bir parchasini uzib olib ketar, chiqarayotgan har quyosh esa qalbiga u kunga qadar his etmagan bir oydinlik keltirar edi. Natijada Rasulullohga nisbatan sog'ingan dushmanlik tuyg'ulari eski kuchini yo'qotaverdi. Bir zamonlar otasi Valid ibn Mug'ira bo'sh qoldirgan yerni mukammal shaklda to'ldirajak bir kin va nafrat ila musulmonlarga qaragan, rahmat qilib yuborilgan buyuk payg'ambardan ham katta dushmani bo'lmagan Xolid go'yo u emasday. Muhammad sallallohu alayhi vasallam
Kaba atrofidagi butlarni iloh hisoblamaganlari uchun buncha haqsizliklarga uchragan edilar. Holbuki endi Xolid ham kundan kunga ularga oddiy bir toshdek qaray boshladi. Bu butlarning uylar poydevoriga qo'yilgan toshlardan va yoxud o'choqda qalanadigan o'tinlardan nima farqi bor? Ba'zan zehniga ajabo Muhammadga qilgan ishlarimizda qaysi boqimdan haqli bo'lishimiz mumkin edi degan savol kelar. Uning haqiqatga mos vijdonlarga xos rohat baxsh etuvchi javobini topa olmas edi. Qaysi tomondan qarasa ham bolaligidan beri juda yaqindan taniydigani u insondan qusur topish imkoni yo'q edi. Xullas, Xolidning hayotida ukasining xatidagi Alloh uni keltirajakdir so'zining ma'nosi ifodalanayotganga o'xshardi. Nihoyat o'rnidan turdi. U bir qarorga keldi. Butlarni tark etishni va islom dinining bir a'zosi bo'lishni qalbiga tugdi. O'zi uchun boshqa bir chora qolmaganini anglab yetdi va Madina yo'lidan boshqa bir yo'lni o'ylashni ham istamay qoldi. Hal eta olmagan bir masala bor edi. Shu kungacha qilmishlari so'ralsa, beradigan javobi qanday bo'ladi? Bugunga qadar musulmon bo'lganlarning hech biridan hisob so'ralmagan, kechmishi bilan shug'ullanilmagan, ammo Xolidning ishi boshqalarnikidan farqli edi. Hech bo'lmaganda Uhud tog'i etaklarida qoni oqizilgan 100 nafar shahid bor. Ularning har birining orqasida qanchadan qancha yetimlar, tullar, vayronaga aylangan o'choqlar qolgan. Bu insonlarning oqqan qonlarida, ular uchun to'kilgan ko'z yoshlarida Xolidning hissasi ayniqsa katta edi. Endi u ko'zi yoshlilar oldiga uylaringizni, o'choqlaringizni buzgan, sizlarni bunday parishon holga solgan qahramon menman deb chiqish ularning yetimona boqishlari qarshisida uyalish hazilakam gapmi? Ammo nima bo'lganida ham yigit bir insonga yarashadigan shaklda yurishi bordi-yu, jazo beriladigan bo'lsa ko'ngil huzuri ila chidab berish kerak. Makka ko'chalarida tentirab yurarkan Safvon ibn Umayyaga duch keldi. "Ey Abu Vahf, qanaqa hollar ro'y berayotganini ko'rmayapsanmi?" dedi. "Nima gap? Nima bo'ldi? Irshaygan tishlarga o'xshab qoldik." Muhammad Arabu ajamlarga maydon o'qiydigan holga keldi. Borsak uning diniga kirsak, uning sharafi bizning sharafimiz demakdir. Safvonning yuzlari burishdi. Nimalar deyayotganingni bilasanmi o'zing? Xolid, dunyoda o'z boshimga yolg'iz qolsam ham uning diniga kirishi xayolimga keltirmayman, deb pishqirdi ko'zlaridan olov sachrab. Yuzida g'azab alomatlari bo'rtib chiqdi. Ovozi bo'g'iq va bemaza bir ifodaga chulg'angan edi. "Men hali Badrda o'ldirilgan otam bilan og'amni unutganim yo'q." Safvon bularni aytdimi yo Xolid uning boqishlaridan va yuz tasviridan o'qib oldimi? Holat shundayki, buni Safvonning o'zi ham bilmasdi. Xolid yo'liga ketdi. Hali yuziga to'kib solib ulgurilmagan tuyg'ulardan maydonga kelgan bir juft nigoh uni ortidan bir pas ta'qib etib qoldi. Keyin lablari nimadir deb shivirladi. Ammo Xolid uning gapini eshitmaydigan darajadagi masofaga ketib bo'lgan edi. Safvonning yonida biri bo'lganida edi. Uning tish orasida, "Demak, sen ham" deyayotganini ilg'ab olardi. Saldan keyin Xolid Abu Jahlning o'g'li Ikrima bilan gaplashib turardi.
Safvonga aytgan gaplarini unga ham aytdi. Olgan javobi boshdan oxir ayni edi. U holda bu suhbatimizni birovga aytib yurma, ey Ikrima, dedi Xolid nochor. Juda yaxshi. Ikrimadan ayrilarkan bir qarorga kelib bo'ldi. Yolg'iz o'zi ketaveradi. Otini hozirladi. Uydan chiqdi. Yo'lida Usmon ibn Talxani uchratib qoldi. Boyagi taklifini unga ham aytishdan hech bir foyda yo'q edi. Chunki Uhud Usmonning qavmi Bani Abduzzar uchun tom falokat bo'lgan edi. Shu bois ham bu taklifni rad etajagi 100% aniq edi. Ammo yonidan o'tib borayotganida xayolidan unga ham bir aytib ko'raychi degan o'y o'tib va bor tavakkal deb masalani ochdi. So'zlarini bunday to'latdi. Biz hozir iniga pisib kirib ketgan tulkiga o'xshaymiz. Bir paqir suv qo'ysalar, ichib uchib chiqamiz va qo'lga tushamiz. Usmon uning so'zlarini tasdiqladi. To'g'ri aytibsan, ey Xolid, ertagacha kutganingda men ham birga ketardim, dedi. Juda yaxshi, yana bir kun turishim mumkin. Tongda yajajda ko'rishamiz. Erta borgan sherigini kutsin. Erta tongda ikki o'rtoq yajajda ko'rishdi. Yulchilik boshlandi. Xiyol yurganlaridan so'ng kimningdir ketib borayotganini ko'rib qolishdi. Amr ibn Os emasmi? Xuddi o'shaning o'zi unga yetib olishdi. Marhabo ey yo'lchilar, dedi Amr. Senga ham marhabo ey Amr, yo'l bo'lsin. O'zingga yo'l bo'lsin. Qayoqqa ketayotganlaringni avval sizlar aytinglarchi, dedi Amr. Amr ayyor edi. Sir bermaslik uchun 40 daradan suv keltiradi, lekin ularning o'y xayollarini bilmasdan maqsadini ochmaydi. Uning bu xislatini har ikki birodar juda yaxshi bilishardi. Shuning uchun biz Madinaga ketyapmiz, ey Amr, Islom dinini qabul etish niyatidamiz, deyishdi. Amr keng bir nafas oldi. U holda birga ketarkanmiz. Men ham ayni maqsadda yo'lga chiqqan edim. Amr Islomni qabul qilish sababini yo'lda gapirib berdi. Uhudda Xandaqda urushdim. Ikkisidan ham sog' chiqdim. Hudaybiya sulhi tuzilganida endi Makkaliklarning yulduzi so'na boshlaganini angladim. Uzundan uzoq o'yladim-da, Najoshiyning huzuriga borishga qaror berdim. Umrimning qolgan qismini Xabash o'lkasida kechirmoqchi bo'ldim. Ammo men u yerdaligimda Madinadan elchi keldi va Najoshiy musulmon bo'ldi. Menga ham aqling bo'lsa Islom dinini qabul et, dedi. Bu qarorga kelishimga Najoshiy sabab bo'ldi. Shu tariqa uch birodar qo'nib ko'chib yura-yura Madinaga yetib bordilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janobimiz ularning kelayotganlaridan xabar topib juda xursand bo'ldilar. Bu voqea Hijriy 8-yilning 2-safar oyida bo'lgan edi. Musofirlar Madinada toza liboslarini kiyib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlariga kirishdi. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam ularni ochiq chehra bilan qarshiladilar. Oldin Xolid so'z boshladi. Salom bo'lsin sizga ey Allohning rasuli. Men guvohlik keltiraman. Allohdan boshqa hech bir iloh va ma'bud yo'qdir va siz uning quli va rasulisiz, dedi va musulmon bo'ldi. Va alaykum assalom va rahmatulloh va barakatuh. Ey Xolid, xush kelibsan. Seni hidoyatga yetishtirgan Allohga hamdlar aytaman. Sendan maqtovga loyiq aql borligini ko'rardim. Bu aqling sening faqat xayr va saodat bo'lgan narsaga yetkazishini umid qilardim, dedilar. Sayyidul Anbiyo. Ey Allohning payg'ambari, hozirga qadar qayerda bo'lsam, butkul
o'jarlik bilan sizga qarshi turdim. Haqqa qarshi dushman bo'ldim. Bu qusurlarimni kechirishini so'rab Allohga duo qilsangiz, Islom dini avval qilingan gunohlarni kechiradi. Ey Allohning payg'ambari, shunga qaramay yana duo qilishingizni so'rayman. Sarvar anbiyo sallallohu alayhi va sallam janobimiz duoga qo'l ochdilar. Allohim Xolid ibn Validni kechir. Alloh yo'lidan borish uchun qilgan butun xatolarini mag'firat ayla. Xoliddan beli bukilmagan bir yigitning o'z ixtiyori ila Islom dinini tanlashi hammani mamnun etgan, xossatan ukasi Xolidning sevinchi cheksiz edi. Keyin Amr ibn As oldinga chiqdi. Uyatdan ko'zlarini ko'tara olmasdi. U ham shahodat kalimalarini aytdi. U ham o'tgan gunohlarining mag'firati uchun duo istadi. Nabiy akram sallallohu alayhi va sallam: Islom dinida avvalgi gunohlar butkul o'chiriladi. Hijrat ham o'tgan ishlarni poklaydi, dedilar. Shunday qilib, Amr ham ichini kemirib turgan yomonliklardan forig bo'lib mu'minlar orasiga qo'shildi. Endi ularning bir birodarlari bo'lib qoldi. Oxirida Usmon ibn Talha Rasul-i Kibriyo sallallohu alayhi va sallam janobimizning qo'llaridan tutdi, shahodat kalimalarini aytdi. Shu tariqa Qurayshning uch buyuk kuchini tamsil etuvchi uch inson o'z ixtiyorlari bilan islomni qabul qilishdi. Xolid ibn Valid Qurayshning bosh qo'mondonligidan vakil edi. Amr ibn As arablar tan oladigan 400 dohiydan biri edi. Ka'ba kalitlari turadigan oilaning buyugi esa Usmon ibn Talhadir. Eronlik qo'shni mehmonga chaqiradi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janobimizning bir eronlik qo'shnilari bor edi. Arabcha bilmasdi, yo tilsiz edi. Ammo chiroyli ovqatlar pishirar, ayniqsa sho'rvalari g'oyat lazzatli bo'lar edi. Bir kuni shu eronlik Rasulullohning huzurlariga keldi va imo bilan ovqatga marhamat qiling, dedi. Rasululloh yonlarida turgan Oyisha onamizni ko'rsatib, imo bilan bu ham boradimi, deb so'radilar. Yo'q, u holda men ham bormayman. Bu suhbat tamoman ishoralar bilan kechdi. Bitta ham so'z aytilmadi. U kishi mayli, u ham borsa borsin, demadi, qayrilib ketdi. Janobimizning o'zlarinigina taklif etishi ehtimol bir kishiga yetarli ovqat hozirlanganidandir. Ozgina ovqatni ikki kishining oldiga qo'yib, ikkovlarini ham och qo'yishni istamagandir. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam ba'zan qo'y so'ysalar, go'shtidan qo'yni qo'shnilarga ulashar edilar. Hatto qo'shnilarga munosabatda ayrimachilik yuz berib qolmasligi uchun xotinlariga Yahudiy qo'shnimizga ham kirittilaringmi, deb surishtirar edilar. Bu bilan Yahudiy bo'lsa-da qo'shnichilik haqqini izchillik bilan rioya etish lozimligini anglatgan bo'lardilar. Zotan janobimiz bir gal: Jabroil menga qo'shnining haqqi haqida shu qadar tushuntirdiki, qo'shni qo'shniga merosxo'r ekanini bildiradigan bir hukm keltirib qoladi yov, dedigan bo'ldim, degan edilar. Va buni xotinlari ham eshitishgan edi. Ehtimol eronlik qo'shni ham unga ko'rsatilgan ikromlarga javoban mehmon qilmoqchi bo'lgandir. Ammo o'sha safar niyati amalga oshmay qolaverdi. Bir necha kundan keyin takroran chiqdi va yana ovqatga chorladi. Janobimiz yana avvalgi so'roqlarini so'radilar. U yana indamay qaytib chiqib ketdi. Uchinchi bor kelib yana taklif qildi. Janobi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ham yana Hazrati Oyishani ko'rsatdilar. Bu ham boradimi? Ha, bo'pti, kiramiz. Imo ishoralar muloqoti tugagach, Rasululloh janobimiz
oldinda Hazrati Oyisha onamiz orqalarida Eronlik qo'shnining uyiga yo'nalishdi. Tamim qabilasi va Aqro. Tamimliklar Madinada yashayotgan payg'ambar haqlarida eshitishgan, asta-sekin islom tomir otib borayotganini kuzatib borishar edi. Bir kuni oralaridan bir yig'in bo'ldi. Oxirida shoir va xotiblarini olib Madinaga borishga qaror qilishdi. Katta bir guruh Madinaga kirib keldi. Bu paytda peshin namoziga yaqin qolgan Rasul akram sallallohu alayhi va sallam janobimiz hujralarida dam olayotgan edilar. Tamimliklar masjidga kirishdi. Payg'ambarimizni so'rashdi. Uylarida ekanlarini bilishgach tashqariga chiqishdi. Hujralarining orqasiga o'tib baland ovozda "Ey Muhammad, bu yoqqa chiq!" deb baqirishdi. Bir necha kishining ketma-ket baqirishi janobimizni bezovta qildi. Bu orada Aqro ibn Habis qichqirishga tushdi. "Ey Muhammad, meni bilasan. Meni maqtaganga sharaf keltiruvchi, taqqirlaganni yerga uruvchi odamman. Ya'ni qusursiz bir odamman. Kim meni olqishlasa sharaf qozonadi. Kim qoralasa o'zini pastga urgan bo'ladi" demoqchi edi. Ayni shu pallada Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tashqari chiqdilar va "Bu aytganlaringa Alloh taologina loyiqdir" dedilar. Masjidga o'tdilar, peshin namozini o'qib berdilar. Keyin ularga yuzlanib "Xo'sh, xizmat" dedilar. "Biz shoir va xatiblarimizni olib keldik. Sen bilan bo'lishmoqchimiz. Ruxsat ber, shoirimiz she'rini o'qisin. Xatibimiz so'zamonlik qilsin" deyishdi ular. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Biz sherxonlik qilish vazifasini olmadik. O'zini madh etish amrini ham olmadik. Lekin mayli, xatibingiz gapirsin." Utorit turdi. Qavmi va qabilasini olqishlaydigan bir nutq qildi. Mol-mulki jang ilmini biladigan, dushmandan qo'rqmaydigan insonlarimiz deb ta'rifladi. Bu masalalarda hech kim ular bilan bo'ylasha oladigan holda emasligini ham ilova qilib so'zlarini tugatdi. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam janobimiz Sobit ibn Qaysga o'girildilar va "Tur, javob ber" dedilar. Sobit oyoqqa qalqdi. Allohga hamd aytdi. Janobi Mavloning sifatlaridan gapirdi. Payg'ambar yuborish bilan insonlarga eng buyuk ikrom ko'rsatganini ta'kidladi. Ko'plar yuz o'girgani holda payg'ambarlar sultoniga ilk sohib chiqqan va ilk iymon keltirish saodatiga erishganlar o'zlari bo'lganini bildirdi. So'ngra Rasululloh janobimizni madh etdi. Doimo u zotning yo'llarida bo'lajaklarini, u kishining amrlari ila harakat qilajaklarini ifodaladi. So'zlarini butun mu'minlarga mag'firat tilaklari bilan yakunladi. Rasululloh ularning shoiriga izn berdilar. Zabarqon ismli shoir o'rnidan turib bir she'r o'qidi. Ortidan janobimiz Hasson ibn Sobitni turg'azdilar. U ham bir she'r bilan javob berdi. Shu tariqa musobaqa nihoyasiga yetdi. Natijani Aqro ibn Habis e'lon qildi. "Vallohi, bu odam yordam olyapti. Uning xatibi bizning xatibimizdan chiroyli so'zladi. Uning shoiri biznikidan ko'ra mukammal she'r o'qidi. Ularning ovozlari biznikidan kuchli chiqyapti." Shu gaplarni aytib bo'lgach, Aqro Rasulullohning qoshlariga keldi va "Men ishondim, sen Allohning payg'ambarisan" deb musulmon bo'ldi. Tamim qabilasi ahli bitta-bitta kelib Nabiy akramning huzurlarida shahodat kalimalarini aytishdi. Janobimiz buyurdilar:
Har biriga sovg'alar ulashildi. Shundan keyin Bani Tamimga kimni amir etib tayinlash masalasi ko'tarildi. Hazrati Abu Bakr bilan Hazrati Umar, Alloh ulardan rozi bo'lsin, sira bir fikrga kelisha olmadi. Biri bir nomzodni ko'rsatsa, ikkinchisi e'tiroz qilib, "Yo'q, boshqasi bo'lsin" derdi. Ovozlari ko'tarilib, tortishuv kuchayib ketadigan holga keldi. Shu onda payg'ambarlar sarvari payg'ambarimizni vahiy holi chulg'ab oldi. Masalani ildizidan hal etdi, qo'ydi. Bir necha daqiqadan keyin janobimiz Hujurat surasining ushbu ilk oyatlarini o'qidilar. Ey mu'minlar, sizlar Alloh va uning payg'ambari oldida, ya'ni Alloh va uning payg'ambarining iznisiz biron so'zga yoki ishga qadam bosmanglar. Allohdan qo'rqinglar. Albatta, Alloh eshitguvchi va bilguvchidir. Ey mu'minlar, toki qilgan yaxshi amallaringiz o'zlaringiz sezmagan hollaringizda behuda, befoyda bo'lib qolmasligi uchun sizlar payg'ambar bilan so'zlashgan paytlaringizda ovozlaringizni payg'ambarning ovozidan yuqori ko'tarmanglar va unga bir-birlaringiz ochiq dag'al so'z qilgandek ochiq dag'al so'z qilmanglar. Albatta, Allohning payg'ambari huzurida ovozlarini past qilgan zotlar, ana o'shalar Alloh dillarini taqvo uchun imtihon qilgan, ya'ni taqvo imtihonidan o'tgan zotlardir. Ular uchun mag'firat va ulug' ajr mukofotlar bordir. Ey Muhammad, albatta sizning ahli ayollaringiz yashaydigan hujralar ortidan turib sizni baqirib chaqiradigan kimsalarning ko'plari nima qilib qo'yganlarini bilmaydigan kimsalardir. Agar ular to siz o'zingiz ularning oldiga chiqqaningizcha sizni chaqirib bezovta etmasdan sabr qilganlarida albatta ular uchun yaxshiroq bo'lur edi. Alloh mag'firatli, mehribondir. Hujurat surasi 1-5 oyatlar. Tamim qabilasi bir muddat Madinada qolib islom dinini o'rganadigan, shundan keyin yurtlariga qaytadigan bo'lishdi. O'sha kunlardan birida Allohning rasuli masjidda sahobalari bilan suhbat qurib o'tirgan edilar. Aqro o'rnidan turdi, sal nari ketdi. Birov unga e'tiroz ham qilmadi, ammo u chekkaroqqa borib kichik hojatini chiqara boshlaganini ko'rganlar peshonalariga shapatlashdi. Ko'rayotganlar tush emas, bu odam oyoqda turgancha siyar edi, dod deb yuborishdi. Hoy, nima qilyapsan sen? Tashqariga chiq. Bu yer masjid-ku. Suhbat uzildi, ammo Aqro pinak buzmay ishini davom ettirar edi. Uning ustiga bostirib borayotganlarni janobimiz to'xtatdilar. Qo'yinglar. Bu odamni qiynamanglar. Sizlar oson ko'rsatish, qiyinlashtirmaslik buyrug'ini olgan odamlarsiz, deb marhamat qildilar. Tanbehni eshitganlar orqaga qaytishdi. Qo'yinglar bu odamni, deyishlari u ishini boshlab qo'ygani uchun edi. Nihoyat bitirgach, atroflarida o'tirganlarga bitta idishda suv keltirib quyib yuboringlar, dedilar. Masjid yeri qum shag'al bo'lgani uchun ustiga suv quyilgan bo'lsa bo'ldi, u ifloslik osongina yuvilib ketardi. Buyruq bajarildi. Masalaning bir qismi shu tariqa hal etildi. Ikkinchi qismini ham chiroyli hal qilish uchun Aqroni yonlariga chaqirdilar. Bu yer Allohning uyi. Bunaqa ishlarni bu yerda qilinishi yarashmaydigan ishdir. Bu yerda namoz o'qiladi, Qur'on o'qiladi, Alloh eslanadi, deb tushuntirish berdilar. Yana bir kuni Aqro masjidga kirib namoz o'qidi. Tugatgach duoga qo'l ochdi.
Allohim, menga va Muhammadga marhamat et. İkimizden boshqa hech kimga marhamat etma deya iltijo qildi. Bu duoni ichida emas, hammaga eshittirib qilardi. Janobi payg'ambar ham eshitdilar. Rahmat va marhamat istashi juda yaxshi, ammo Allohning marhamatini boshqalardan qizg'anishning ma'nosi ne? Rasul muhtaram sallallohu alayhi va sallam janobimiz unga boqdilar. Sen keng narsani toraytiribsan deb tanbeh berdilar. Boshqa kuni u janobimiz nevaralaridan birini quchoqlariga olib, o'pib, erkalab turganlarini ustiga kelib qoldi. G'alati bir narsani ko'rib qolgandek og'zi ochilib qoldi. Mening 10 ta bolam bor, ammo haligacha ularni o'pganim yo'q dedi. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam unga javoban Alloh sening qalbingdan shafqat tuyg'usini olgan bo'lsa, men nima qila olaman? Shunisi haqiqatki, shafqat qilmaganga shafqat qilinmaydi dedilar. Turgan bitgani darg'azab, qo'pol va dag'al bo'lgan bu tabiat islomni qabul qilganidan so'ng ham shunday davom etadimi yoki biron o'zgarish bo'ladimi? Bir necha kun Madinada turgach, Bani Tamim ahli yurtlariga jo'nab ketishdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam janobimizga Hujurat surasining ilk oyatlari tushganidan keyin Sobit ibn Qays masjidga kelmay qo'ydi. 1-2 kun ko'rinmagach janobimiz ahvolini so'rab, ahvolini bilib kelishga odam yubordilar. Borganlar Sobitni chuqur qayg'uga botgan holda topishdi. Senga nima bo'ldi Sobit, ko'rinmay qolding deb so'rashdi. Sobitning ko'zlarida yosh qalqdi. Payg'ambar ovozidan baland ovoz chiqaruvchilar haqidagi oyatdan so'z ochib, amallarining xabata bo'lganidan, jahannamga loyiq ish qilib qo'yganidan qo'rquvga tushganini gapirib berdi. O'zlaring bilasizlar, sahobalari orasida ovozi eng balandi menman dedi afsuslar ichida. Kelganlar qaytib borib janobimizga voqeani tushuntirishdi. Shunda Rasul akram sallallohu alayhi vasallam yo'q, haqiqat shuki, u jannat ahlidandir deb marhamat qildilar. Bir ozdan keyin haligi birodarlari yana Sobitning uyini oldiga paydo bo'lishdi. Ichkari kirasi olib suyunchi ber Sobit, senga xushxabar deya janobimizdan eshitgan gaplarini yetkazishdi. Sobit o'zini qo'yerga joy topolmay qoldi. Do'stlarining bo'yinlariga osildi. Aniq darddan qutulgan odamgina shu darajada sevina olardi. Darhol din qardoshlari bilan birgalikda janobimizning huzurlariga bordi. Ko'zlari ichidan kulib turgan insonlar uni qarshi olishdi. Hamma unga havas bilan boqardi. Sarvari olam, qadrli bir inson o'laroq yashashga, shahid o'laroq Allohning huzuriga borishga va jannatga kirishga rozi bo'lmaysanmi deb so'radilar. Esli xushli bir musulmon bundan ortiq yana nimani ham istar edi? Men Alloh va Rasuli bergan mujdaga roziman va ey Allohning payg'ambari, bundan buyon ovozimni hech qachon sizning ovozingizdan baland chiqarmayman dedi Sobit hayajonda. O'shandan keyin kim Sobitga duch kelsa, u mujdani xotirlaydigan va mana jannati odam deb havas ila qaraydigan bo'ldi. Sobit Rasululloh sallallohu alayhi va sallam janobimiz bilan ilk tanishgan kezlarida Aqobada Ansor nomidan so'z aytgan, unda ey Allohning payg'ambari, o'zimizni va bolalarimizni dushmandan himoya qilganimiz kabi sizni ham himoya qilamiz. Ammo buning evaziga bizga nima beriladi deb so'ragan edi. O'shanda janobimiz unga jannat beriladi deb javob qilgan edilar. O'sha kez tom ma'nosi ila jannatga kirishgan nomzod bo'lgan Sobit endi xossatan o'zi uchun
bunday qiymatli bir müjdani oldi. Rasululloh janobimizning vafotlaridan keyin payg'ambarlik da'vosi bilan maydonga chiqqan mashhur yolg'onchi Musaylamaga qarshi Yamomadagi jangda qatnashgan Sobit ibn Qays janobi Mavlo shahidlar uchun beradigan ziyofatida Yamoma sahrosida ilmi teshik holda vujudidan siyrilib chiqqan top-toza ruhi bilan ishtirok etajak. Alloh undan rozi bo'lsin. Sulaym qabilasi. Sulaym qabilasidan Qays ibn Nushba ismli kishi bir kuni Madinaga keldi. U savdogar bo'lganidan bu muborak shaharga din uchun emas, savdo-sotiq ishlari bilan kelgan edi. Lekin hamma narsa ham inson o'y xayoliga, orzu istagiga uyg'un kechavermas ekan. Bozorda savdo rastalari oralab yurganida eshitgan gap-so'zlari uni beixtiyor Rasululloh masjidlari tomon yetkazdi. Bozorda xalqdan eshitganlarini bu yerda o'z og'izlaridan ham tingladi. Ko'zlarida samimiyat balqib turgan yuzlari Alloh nuri ila yorug' o'z bu zot gapirgan gaplar aslo beparvo qolinadigan narsalar emasdi. Nihoyat bu nur yuzli inson: "Ey Qays, seni islom dinini qabul qilishga da'vat etaman", dedilar. Qays darhol shahodat kalimalarini so'yladi. Eng oxirgi va eng mukammal dinning bir a'zosi bo'ldi. Zotan hech kutmaganda oyog'i ostidan chiqib qolgan bu ilohiy ne'matni inkor etishdek telbalikka u qanday boradi? Madinaga tijorat uchun kelgan edi. Qadar uni abadiy foyda keltiradigan bir tijoratga tortdi. Kufr va shirk hayotini berib, evaziga iymon va hidoyat saodatini qozondi. Oradan 1-2 kun o'tib, u payg'ambar janobimiz bilan xayrlashdi. Alloh eng ko'p suygan insonlar to'plangan bu muborak shaharni tark etib, qabilasiga keldi. Safardan qaytish munosabati bilan bir kuni oqshom qabiladoshlari unikiga to'planishdi. Qays ularga safar taassurotlarini uzoq gapirib berdi. So'z orasida yo'li Madinaga ham tushganini, u yerda ko'rgan eshitganlarini birma-bir hikoya qildi. So'zlarini bunday tugatdi: "Men rumlarning, eronliklarning hikoyalarini eshitdim. Arablarning she'rlarini, kohillarning o'tkir gaplarini, himayriklarning masallarini eshitdim. Ammo men Muhammaddan tinglaganlarimning mazasini hech biridan topmadim. Agar yaxshi bir ish qilay desalaring, mening so'zimga quloq beringlar-da, uning dinidan sizlar ham nasibalaringni olinglar", dedi. Qaysning bu so'zlari do'stlarining yuraklariga yaxshigina ta'sir ko'rsatdi. "O'zing bu dinni qabul etdingmi, ey Qays?" deb so'rashdi. "Ha, eng to'g'ri qarorga kelganimga ishongan holda bu dinni qabul qildim. O'qtirish qatnashchilaridan Govi ibn Abdul Uzzo uyiga qaytarkan qabiladoshining gaplarini aql tarozisida o'lchab bordi. Govi din tuyg'usi kuchli odam edi. Shu sababli bog'ining bir chekkasiga o'zi uchun maxsus bir but o'rnashtirib olgan, ora-sira shu butning oldiga kelar, shukrlarini taqdim etar, hojatlarini arz qilar, qullik burchlarini ado etar edi. Qaysning Madina taassurotlarini eshitganidan 3-4 kun o'tdi. Bir kuni ko'cha yumushlarini o'tib bo'lib uyiga qaytdi-yu, bog'ida ko'rgan manzaradan ko'zlariga ishonmay qoldi. "Tushimmi, o'ngimmi?" deganday yuziga shapatilab urdi. Qayoqda? Uyquda emasdi. Ikkita it butning shundoq yonginasida, biri oyog'ini ko'targanicha butning ustiga bulg'ar
ikkinchisi sherigini poylab turar edi. Birdan miyasiga qon tepdi. Bunaqa odobsizlikka chidab bo'ladimi axir? Ket, tur yo'qol, deb itlarga tashlandi. O'ldiraman senlarni, deb baqira ketdi. Itlar qochib qolishdi. Govi orqalaridan qo'liga ilingan bir ikkita tosh otib, keyin butining yoniga keldi. Sho'rlik butning ancha muncha joyi sidikka bulg'angan, ammo turgan joyida o'likday qimir etmay turar edi. Govi bu holdan joni qiynalib, nima qilarini bilmay qoldi. Itlarni tutib olganida kuya qanday jazo berishni bilardi. Shu payt zehnidan bir chaqmoq chaqqanday bo'ldi. Endi g'azabi boshqa yoqqa yo'naldi. Bu kuningdan battar bo'l. Ustingda siygan itlarga ham hech narsa qila olmasang, deya baqirdi. G'azabi bosilmadi. Qo'liga bolta olib, umr bo'yi huzurida sajda qilib kelgan butning boshiga tushirdi. Bir urgan bilan yana tinchlanmadi. Ketma-ket ikkinchi, uchinchi bor bolta soldi. Xiyol o'tmay but tilka pora qilingan holda yerda sochilib yotardi. Govi ulovini hozirladi. Yo'lga oziq-ovqat oldi va Qays maqtagan buyuk payg'ambar bilan ko'rishni niyatida Madinai Munavvara sari jo'nadi. Yo'l bo'yi u tilida aylangan bir baytni xirgoyi qilib bordi. Tulki ham siyib ketaversa, u tangri tangrimi? Bunaqa emasdi. Tulkilar siyib ketgan tangri xor bo'ldi demak. Uzoqdan xurmo daraxtlari era ila qurshalgan shahar ko'rindi. Bir soat o'tar o'tmas Govi Habibi Xudo sallallohu alayhi vasallam janobimiz huzurlarida u kishining muborak og'izlaridan islom dini va ahkomini tinglab o'tirardi. Paysalga solmay bir qarorga kela qoldi. Zotan injiqlanib o'tirishdan foyda ham yo'q edi. Tez shahodat kalimalarini takrorladi va musulmon bo'ldi. Oting nima? Govi ibn Abdul Uzzo. Janobimizga uning ismi yoqmadi. Govi ozg'in degani, Abdul Uzzo esa Uzzo ismli butning bandasi va quli degani edi. Sening isming Rashid ibn Abdurabih bo'lsin dedilar. Uning islomni qabul etganidan xursand edilar. Xursandliklarining ifodasi o'laroq buloqli bir parcha yerni unga hadya qilib yubordilar. Bu buloq uzoq zamonlar Aynur Rasul, Rasul bulog'i deb aytib yurildi. Rashid ibn Abdurabih Sulaym qabilasining yaxshi bir kishisi sifatida nomi mashhur bo'lajak. Sevgili payg'ambarimiz Makka fathi sari yurish boshlanganlarida Rashid ham qabilasi bilan birgalikda kelib qo'shilishga qo'shinga qo'shilajak.